Ishtahangiz ochilib ketib, dietangiz bugun boshlanib, уже ertaga tugayaptimi? Bizda sizlar uchun ajoyib setlarimiz bor. Azizlarim, ushbu setlarimiz hech qanday dietalarsiz, hech qanday operatsiyalarsiz, o'zingizni qiynamasdan bir oyda 6-7 kilogramm vazn tashlashingizga sababchi bo'ladi. Ushbu Slim Diet, nomi bilan Slim Diet deyilgan, dieta qilishingizga ehtiyoj yo'q. Qorindagi yog'larni eritadi va chiroyli qomatga ega bo'lishingizga sababchi bo'ladi. Metabolizmni judayam tezlashtirib beradi, ya'ni kaloriyangizni zo'r saqlashga yordam beradi. Red Apple kollagenimiz, ya'ni ushbu kollagen 100% tabiiy bo'lib, homiladorlar ham, emiziklilar ham, сахар bemorlar ham iste'mol qilishlari mumkin. Va ushbu olma sirkasi kuniga 2-3 mahal iste'mol qilsangiz, haqiqatdan qorindagi yog'larni eritadi va qon tomirlarimizdagi сахар ni normallashtiradi va ortiqcha vaznga ega bo'lishingizga ehtiyoj ham qolmaydi. Bu super mahsulotlarimiz ajoyib aksiyada bizni do'konlarimizda mavjud va bunga bir ajoyib sovg'a qo'shib beryapmiz. Azizlarim, ushbu uchtalik setimizni, olma sirkasi, olmali kollagen hamda Slim Dietni xarid qilsangiz, Koreya bo'ylab yetkazib berish mutlaqo tekin hamda ushbu 5 yulduzli premium qizil женьшень ni hadyaga qo'shib beramiz. Immunitetingizni ko'taradi, shamollashlarni ketkazadi, женский, мужской shamollashlarga, ko'pchilikka shifo bo'ldi. Konsultatsiya uchun hoziroq quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Mahsulotlarimiz soni cheklangan, hoziroq aloqaga chiqishni unutmang. 감사합니다. 건강하세요.